o'zbekistonda transport vositalarini o'g'irlaganliki uchun javobgarlik kuchaytirilishi nazarda tutilgan qonun o'n oltinchi yil yigirma yettinchi dekabrda kuchga kirdi mikrofon oldida sarvar usmon yangi qonunga ya binoan endilikda o'zbekistonda mashina o'g'irlagan shaxs jinoyati bilan bog'liq tafsilotlardan kelib chiqib besh yildan yigirma yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin oliy majlis qonunchilik palatasi 6 oktyabrda qabul qilgan 12 oktyabrda senat tasdiqlagan jinoyat kodeksiga tuzatishlar kiritish to'g'risidagi qonunni prezident mirziyoyev 26 dekabrda imzoladi mazkur qonun bilan jinoyat kodeksining 267 moddasida transport vositasini olib qochish nazarda tutilgan jazo me'yorlari kuchaytirildi endilikda transport vositasini o'g'irlagan shaxs besh yildan o'n yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin shu paytgacha ushbu jinoyatni sodir etganlar uch yildan besh yilgacha ozodlikdan mahrum etilar edi agar transport vositasini o'ta xavfli retsidivist yoki uyushgan jinoiy guruh o'g'irlasa yoki bosqinchilik yo'li bilan egallab olish orqali sodir etilsa 15 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum etishga asos bo'ladi shu paytgacha bunday holatlar uchun 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi nazarda tutilgan edi oliy majlis deputati sherzod to'xtashevga ko'ra so'nggi 3 yil ichida transport vositalarini o'g'irlash holatlari 65% ga ortgan xuddi shunday ko'rsatkichni mashina o'g'rilari uchun jazo choralarini kuchaytirish taklifini parlamentga kiritgan bosh prokuratura ham keltirgan lekin deputat va bosh prokuratura aytayotgan 65 besh foiz zamirida qanday raqam yotibdi bu savolga internetdagi ochiq manbalardan javob topilmadi o'zbekistonlik huquqshunos ruhiddin komilovning ozodlikka aytishicha bu sohada statistik ma'lumotlar e'lon qilinmaydi bosh prokuraturaga ko'ra so'nggi uch yilda o'g'irlash holatlari oltmish <laughs> besh foizga o'sibdi nimaga nisbatan endi foizga bilmaymizku endi qizig'i nisbatan foizu dedi ruhiddin komilov keyingi yillarda mashina o'g'irlash holatlari ko'paygani to'g'risida ozodlik bir necha bor yozgan konkret raqamlarda aks etadigan informatsiya so'rab ichki ishlar vazirligi matbuot xizmatiga qilgan murojaatimizdan ish chiqmadi lekin vazirlik saytida mashina o'g'irligiga oid bir necha xabarga ko'zimiz tushdi saytning ruscha sahifasida joriy yilning so'nggi to'rt oyida mashina o'g'irlangani yoki o'g'irlashga urinilganiga oid beshta xabar e'lon qilingan biroq bu ma'lumotlar ham qiyoslash imkoni bo'lmagani uchun xulosa chiqarishga imkon bermaydi